5. bab Firqalar va millatlar 33. savol Bizning oldimizda 3 yo'l bor: yo o'lim, yo qamoq, yoki chet elga chiqib ketish deb e'tiqod qiladigan va tasavvufni inkor etadiganlar qaysi diniy oqimga tegishli? Ular vahobiymi? Agar vahobiy bo'lsa, nima uchun o'zlarini vahobiymiz deb atashmaydi? Ular Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf ham vahobiy deya iddao etadilar. Shunga nima deysiz? Javob: Bismillahirrohmanirrohim. Bunday odamlarni betayinlar va nima qilganini o'zi bilmaydiganlar desak, adashmagan bo'lamiz deb umid qilaman. Ular johil kishilar bo'lib, dinimizga zarar yetkazishdan boshqa ish qo'llaridan kelmaydi. Ulardan hazir bo'lish va ularga qarshi kurashish kerak. Men ahli sunna va jamoa e'tiqodidagi va Hanafi mazhabidagi oddiy bir musulmonman, alhamdulillah. Agar siz so'z yuritayotgan odamlar meni haqqimda mazkur so'zlarni aytgan bo'lsalar, tuhmat qilibdilar. Tuhmat esa gunohi kabiradir. Bu gunohni tuhmatga qolgan banda kechirmaguncha Alloh taolo kechirmaydi. Mazkur shaxslar odamlarning boshini aylantirish o'rniga hech bo'lmasa gunohi kabira nimaligini, birovga tuhmat qilishning oqibati juda ham og'ir ekanini bilib olsalar yaxshi bo'lar edi. Alloh taolo adashtirmasin. Vallohu a'lam.